Ruha əmirliğinin vayron bo'lib musulmonlarning qo'liga o'tishi bo'lsa, Qudus ishg'ol qilingandan keyingi ahli salibning eng chong zarba ishi edi. Musulmonlar uchun bo'lsa eng chong g'alaba edi. Nuriddin Zengimi o'ziga Qudusni ozod qilishni nishon qilgan odam edi. Bu sababdan u amir bo'lgandan tortib o'z qo'li bilan Masjidul Aqsoga qo'yilgan munbarni yasab bitirib qo'ygan edi. Bu islom tarixidagi eng parlaq kunning birisi bo'lib, Masjidul Aqso 88 yil ahli salibning ishg'oliyati ostida turgandan keyin yana musulmonlarning qo'liga qaytgan edi. Biz ilgirki dersimizde deganimizdek miladiya 1000 yillarda ahli salib qo'shini birinchi qatimliq urushni musulmonlar diyoriga elib berib Qudusni ishg'ol qiladi. Shundaqla Qudusni ishg'ol qilish jarayonida O'rta Sharqda 4 dona o'zining xristian amirligini quradi. Ya'ni xristian begligini quradi. Birinchisi Antakiya xristian amirligi, ikkinchisi Ruha, ya'ni Urfada qurilgan Ruha xristian amirligi, uchinchisi Qudus amirligi. Bu cho'ng bo'lg'achqa ham muqaddas bo'lg'achqa Qudus podshohligi deb ataladi. To'rtinchisi bo'lsa Tripoli, ya'ni Trablosda qurilgan Tripoli xristian amirligidan iborat. Mana bu shundaq O'rta Sharq ya'ni musulmonlar coğrafyasının qap o'ttirusida 4 dona xristian amirligini qurgandan keyin atrofdagi kichik ushshoq musulmon beglariga hujum qilib, ularni xohlagancha buzoq qiladi, ba'zilarining zaminlarini egallab oladi. Chunki bu vaqtda Shamdagi Seljuqiylarning hammasi bo'linib, parcha-parcha beglikka bo'linib ketgan edi. Bu parcha beglarning hammasi faqat o'zini o'ylaydi. Bu sababdan o'zga chaqilmaslik uchun yana bir qarindoshiga hujum qilishda ahli salib bilan birlashdi. Ya'ni u vaqtda bu gerçi islom dunyosi bo'lsa-mu, haqiqiy islom dunyosi yo'q edi. Hammasi manfaatparast, shaxsiyatchi beglar edi. Lekin shundaqdimi ularning ichidan xuddi Emir Mevdud qo'xshash, ya'ni Mosulning amiri Emir Mevdud qo'xshash oz sondagi butun ummatninki musulmonlarning g'imini o'ylaydigan, musulmonlarningki baxsadati, shundaqla ahli salib qarshi bir kurash qilishni o'ylaydigan, o'zining manfaatini hal qilgan, islom manfaatini o'ylaydigan mushundaq kishilar bor edi. Emir Mevdud biz ilgirki darsimizda so'zlab o'tganimizdek nurg'ulgan tirikchiliklarni ko'rsatib, butun beglardan qo'shin to'plab, islom birlik qo'shini qurib, ahli salibni xil halsiratgan. Uningdan keyin balki bin Bahramga o'xshash ba'zi bir qo'mondan baturlar chiqib, ahli saliblarni halsiratgan. Aslida musulmonlar ojiz emas, ammo bilinib ketganligi sababli, biriga kelinmaganligi sababli, hammasi faqat o'zining manfaatini o'ylaganligi sababli mushundaq kofirlar ahli saliblar buzoq qilyotdi. Milodiya 1125-yilga kelgan vaqtda Seljuqiy sultoni tarafidan Mosul va Halabning amiriga Aqsungur Barsaqi ismli bu kishi amir bo'lib saylanadi. Bu kishi amir bo'lgandan keyin atrofdagi Homs, Hama, Dimashq o'xshash mushundaq amirlarga hammasiga xat avatib birlashaylik, ya'ni ahli salib qarshi birlashaylik deb mushundaq da'vat qilib birlashtirish harakati qo'zg'aydi. Lekin bu kishini 1126-yilga kelgan vaqtda Hashashilar, ya'ni Shiilar maxsus plan tuzib qaslab Bamdod namozi o'qiyotgan vaqtda keyindan xanjarlab o'ldirib o'tadi. Uningdan keyin Halab va Mosulning amiri Izziddin Mas'ud bo'ladi, lekin u uzun o'tmayla vafot topadi. Uningdan keyin Aqsungur Barsaqining atrofidagi ba'zi vazirlar uning 6 yoshli o'g'lini taxtga chiqarib, Mosul va Halabning amirligini kontrol qilmoqchi bo'ladi. Bu vaqtda shu davrdagi olimlar darhol to'plashib, biz Seljuqiy sultoniga odam evatib, darhol o'zimizga qayta bir amir saylaylik deydi. Shunday qilib Halabning qozisi Bahauddin va yana bir olim Seljuqiy sultoni, ya'ni Iroq Seljuqiy sultoni Mas'udning qishiga boradi. Va Mas'uddan bizga Halab va Mosulga o'zingiz bir amir saylab bering deydi. Sultan Mas'ud kimni xohlaysizlar deydi. Biz Imoduddin Zangini xohlaymiz deydi. Shunday qilib Sultan Mas'ud Imoduddin Zangini Mosul va Halabning amiri qilib saylaydi. Shundaqla Imoduddin Zangi bo'lsa Hojib Aqsungur, ya'ni Malikshahning hojib bo'lgan u Aqsungurning o'g'li edi. Imoduddin Zangi Mosul va Halabning amiri bo'lgandan keyin tunji qilgan ishi bo'lsa xalqni, ya'ni o'zini musulmon deydigan xalqni islomiy kimlikka qaytarish bo'ladi. U davrda garchi musulmonlar o'zini musulmon desimi, xuddi bugungi kunimizga o'xshash o'zini musulmon deydigan, ammo musulmonlikni yaxshi ko'rmaydigan, islomni yaxshi ko'rmaydigan, ya'ni islomni ching turmaydigan, jihad ruhi yo'q, mushundaq shakli musulmon holatda edi. Shundaqla yurtvozlik, asabiyat avjiga chiqqan. Bu sababdan hammasi faqat o'zining amirligi, o'zining qal'asining qo'ydi edi. Yana bir musulmon zulmga uchursa parvo qilmaydi. Hatto menga hujum qilib qolmasin deb ahli salib bilan birlashadi. Mana bu sababdan Imoduddin Zangi tunji qildigan ishim xalqni haqiqiy islomiy kimlikka, islomiy prinsip qaytarishga deb bir qancha madrasalarni bino qiladi. Masalan, u madrasalarning qatoridan Adiliya madrasasi, Nuriya madrasasi va Darul Hadis qatorliqlar eng mashhurlari. Ya'ni madrasalarning kengir salish orqali kishilarga islomni o'rgatadi. Chunki musulmon desa islomni bilmaydi. Xuddi bugun kunimizga o'xshash nurg'un kishi o'zini musulmon deydi, ammo islom nima, prinsipi nima, nimadan kechkili bo'ladi, nimadan kechkili bo'lmaydi, kimni yaxshi ko'ramiz, kimni yaxshi ko'rmaymiz, buning bilan qarisi yo'q. Faqat manfaat. Mening manfaatimga kelganni yaxshi ko'rma, mening manfaatimga zid kelganni yomon ko'rma. Ya'ni u
davrida dal shundaq edi. Islomiy prinsip cho'rivetilgan edi. Bu sababdan hamma amirlik faqat o'zining manfaatini o'ylashib, xuddi cho'ng kiyimini parchalab hammasi ayrim bir qo'lliq yasaganga o'xshash, shundaq birisi-birisiga dushman edi. Ammo Imomiddin Zangining tirishchanligi bilan islomiy ruh, islomiy prinsip kishilar orasida tarqab, hammasi islomiy kimlikka qaytishga, shundaqla biz islom prinsipi asosida birlashmasak bo'lmaydi ekan degan bu qarashga kelishga boshlaydi. Imomiddin Zangi kishilarga mana shundaq islomdagi ummatchilik ruhini yetildirayotgan paytda xalifa bilan Iroq Seljuqiy sultonlar o'rtasida da'talash chiqadi. Ya'ni to'qinish chiqadi. Chunki bu vaqtda Seljuqiy sultoni Mahmud vafot bo'lib, uningdan keyin taxt kurish paydo bo'lgan edi. Ya'ni taxtni Mas'ud bilan To'g'rul talishib qolgan edi. Xalifa bo'lsa Mas'udni qo'llaydi, ammo To'g'rulni qo'llamaydi. Lekin To'g'rul g'alaba qilib taxtni qo'lga oladi. Bu sababdan xalifami To'g'rulga qarshi chiqib, shundaqla Seljuqiylarning ta'siridan qutulmoqchi bo'ladi. Ya'ni xalifa bilan Seljuqiylar rasmiy to'qinish, rasmiy urush kirib qoladi. Bu sababdan Imomiddin Zangi Seljuqiylar tarafdori bo'lgachqa xalifaga qarshi qo'shin tortadi. Bu urushga qatnashadi. Lekin Imomiddin Zangi qatnashgan urushda mag'lub bo'lib, Tikritga chekinadi. Tikritning hokimi bo'lsa Najmiddin Ayyub edi. Bu ismni insanlarda mahkam saqlangan. Ya'ni Tikritning hokimi Kürt millatidan bo'lgan Najmiddin Ayyub edi. Najmiddin Ayyub garchi xalifa tarafdori bo'lsa-mu, lekin Imomiddin Zangi va uning qo'shinini qarshi elib yosh kutib oladi. Imomiddin Zangi Tikritda o'zini o'ngishib olgandan keyin Mosulga qaytadi. Najmiddin Ayyubninki Imomiddin Zangining himoyasiga og'irligini bilgan xalifa nihoyatda g'azablanib, darhol Tikritning hokimi Najmiddin Ayyubni huzuriga chaqirdi. Buni uqqan Tikritning hokimi Najmiddin Ayyub jazolanishdan, o'ldirilishdan qo'rqib, Mosulga qaytib Imomiddin Zangining qashda panohlandi. Imomiddin Zangi uni nihoyat yaxshi kutib oladi. Chunki Najmiddin Ayyub Imomiddin Zangi uchun o'zining hokimligidan mahrum bo'lgan edi. Shunday qilib Najmiddin Ayyub bilan Imomiddin Zangining o'rtasida rasmiy qarindoshlik, dindoshlik munosabati o'rnatilib, ikkalisi qasr ichida yashaydi. Shundaqla Imomiddin Zanginingki shaharni idora qilishga yordamlashadi. O'sha asnoda, ya'ni Mosulga qaytib panohlangandan keyin Alloh taolo Najmiddin Ayyubga bir o'g'il farzand beradi. Ular bu farzandning ismini Yusuf deb qo'yadi. Ya'ni bu tarixdagi mashhur Salohiddin Ayyubi edi. Shunda qilib Yusuf, ya'ni Salohiddin Ayyubi xon jamiyati ichida o'sib yetiladi va shu yerda tarbiya ko'radi. Imomiddin Zangi bo'lsa, kishilar orasida islomiy prinsip, ummatchilik ruhini tarqatib bo'lgandan keyin atrofdagi baglarni bir-birlab o'zining atrofiga to'plab, birlashib qarab maqadi. Shundaqla Shamning atrofidagi bir qancha baglarning hammasini birlashtiradi. Birlashgandan keyin kuch hosil bo'ladi. U kuchga tayinib Haron, Riqqa, Minbij qadar kengayadi. Bu vaqtda ahli salaf qo'shini Misrdagi Fatimilarga hujum qilib, Misrni egallavelishni planlayotdi. Lekin Imomiddin Zangining bosh ko'tarishi ularni ansirtdi. To'xtanglar, biz o'rnimizni mustahkamlab olaylik. Bu yerda Imomiddin Zangi bosh ko'taryotdi. Agar biz Fatimilarga Misrga hujum qilsak, Imomiddin Zangi bizga keynimizni hujum qilsa, biz amalsiz qolamaymiz deb urushni to'xtatdi. Chunki bu vaqtda Imomiddin Zangi kundan-kunga nihoyat tezlik kengayotdi. Bu sababdan hatto Xorason Seljuqiy sultoni Sanjar, Iroq Seljuqiy sultoni Mahmudga xat avatib, darhol Imomiddin Zangini qoldirib o'tdi. Ya'ni amirlikdan qoldirib o'tdi. U nihoyat yo'g'inab ketib boryotdi. Agar mush tariqa yo'g'inab ketsa, kuchingiz yetmaydi. U ayrim bir davlat qurib oladi deb eskartdi. Lekin Sultan Mahmud parvo qilmaydi. Yana bir tarafdan ahli salaflarni ansirab Bizantiya imperiyasining yordamchi qo'shin avatishini talab qiladi. Bizantiya imperiyasi Qustantiniya tarafdan ular qarshi yordamchi qo'shin avatadi. Ya'ni Imomiddin Zangi qarshi qo'shin avatadi. Imomiddin Zangi ahli salaf qo'shinlarining uning qarshi birlashganligini bilgandan keyin ikki xristianning aqida o'xshamasligidan foydalanib, ularning o'tirishga ixtilof terib o'tadi. Chunki Qudusdagi, Antakiyadagi, Ruhadagi va Tripolidagi xristianlarning hammasi katolik aqidasida edi. Ammo Bizantiya xristianlari bo'lsa ortodoks xristianlar edi. Bu sababdan Imomiddin Zangi ikkisining o'tirishga ixtilof solib, ularni o'zaro to'qinishga solib qo'ydi. Natijada ikki taraf o'zaro so'qishib ketadi. Keyin Bizantiya imperiyasi yordam bermaymiz deb elib kelgan manchinoqlarning hammasini tashlab qo'yib qaytib ketadi. Ya'ni Istanbul qaytib ketadi. Ularning tashlab qo'yib ketgan manchinoqlari, urush aslahalarining hammasi Imomiddin Zangiga qolib qoladi. Imomiddin Zangi atrofdagi baglarning hammasi o'zining atrofiga to'plab birlashtirib bo'lgandan keyin nurg'un amirlar, nurg'un qo'mondonlar muhosira qilib olinmagan Ruha Xristian amirligiga hujum boshlamoqchi bo'ladi. Chunki Ruha Xristian amirligi Shamning nihoyat muhim strategik o'rnida bo'lg'achqa, agar Ruhaning qal'asini olmasa, Shamda erkin harakat qilolmaydi. Bu sababdan strategik o'rni nihoyat muhim bo'lgan Ruha Xristian amirligiga qarshi zo'r ko'lamda qo'shin tortadi. Lekin Imomiddin Zangi Ruha Xristian amirligiga qo'shin tortgan shaklda emas, Diyarbakırdagi qabilaviy kurtlarga qo'shin tortgan shaklda Diyarbakirga qarab maqadi. Bu sababdan Ruha Xristian amirligining amiri, hokimi Joselin Fransiyadagi ayol bolalarni yo'qlash uchun Ruha Xristian amirligidan ayrıldi. Imomiddin Zangi bo'lsa istixborot a'zolari orqali hammani bilib turadi. Ruha amiri Joselinning qal'adan ayrilganligini bilgandan keyin Imomiddin Zangi zo'r qo'shin bilan keng ko'lamli qo'shin tortadi va Ruha qal'asining hammasini muhosiraga oladi. Imomiddin Zangi Ruha qal'asining hammasini muhosiraga olib bo'lgandan keyin shiddat bilan hujum boshlaydi. Natijada milodiya 1144-yili Ruha Xristian amirligini egallab ozod qiladi. Shunday qilib o'ttir sharqda 4 Xristian amirligining birisi vayron bo'lib yo'qoladi. Ruha amirligining vayron bo'lib musulmonlarning qo'liga o'tishi bo'lsa, Qudus ishg'ol qilingandan keyingi ahli salafning eng chong zarbi edi. Musulmonlar uchun bo'lsa eng chong g'alaba edi. Shundaqla yuqorida o'tganimizdek Ruha qal'asining o'rni nihoyat muhim bo'lib, kim Ruhani egillagan bo'lsa, uning dushmani erkin harakat
qilolmaydi. Shunda qilib Ruha qal'asi musulmonlarning qo'liga tushgandan keyin ahli salib xristianlarning harakati cheklanadi. Hatto atrofdagi xristian amirliklarimiz o'zaro erkin harakat qila olmaydi. Bu sababni ahli salib qo'shini ko'p o'ynash orqali biz Imoduddin Zangini o'ltirsak, ondan keyin bu musulmonlar qo'shinini parchalay oladi ekanmiz deb o'yladi-da, Hashshashilardan birini yollaydi. Ya'ni shu davrdagi suiqasd bilan mashhur bo'lgan Shialar guruhi bo'lgan Hashshashilardan birini yollab Imoduddin Zangini o'ltirishga urlashtiradi. Imoduddin Zangi 1146-yili Matilla qal'asini muhosiraga qilib, egalligini oz qolgan vaqtida, kechida chedirda uxlayotgan vaqtida yollanma Hashshashi uning qo'dug'isi shaklida yasinib kirib, uning chediriga kirib, uni xanjarlab shahid qilib o'tadi. Imoduddin Zangi vafot bo'lgandan keyin uning o'g'li Nuruddin Zangi dadasining qo'lidan uzukni olib taqaydi va qo'shinga qo'mondonlik qilib muhosirani bushtib, qo'shinni Halabga chekintirib ketadi. Imoduddin Zangining 3 o'g'li bo'lib, birisi Sayfuddin G'ozi, yana birisi Mavdud Qutbiddin G'ozi, yana birisi Nuruddin Zangi edi. Imoduddin Zangidan keyin o'g'li Nuruddin Zangi uning o'rinbosari bo'ladi. Akisi Sayfuddin G'ozi bo'lsa, Mosulning amiri bo'ladi. Lekin bu akukula nayt yaqin, shundaqla qarindoshlik va siyosiy jihatda munosabatini yaxshi saqlaydi. Imoduddin Zangi shahid qilinganligini anglagan Joselin darhol ahli salibni yana yordam talab qilib, musulmonlar qaytirib elib olgan Ruha qal'asiga hujum qilib, Ruha qal'asini yana qaytirib oladi. Shunda qilib Ruha xristian amirligi yana qaytadan quriladi. Lekin Nuruddin Zangi buni qarab turmaydi. Nuruddin Zangi buning qarta eng oldi bilan amirlardan, ya'ni atrofdagi beklardan qaytadan bay'at oladi. Ya'ni vaziyatni, ichki vaziyatni muqimlashtiradi. Ondan keyin Ruha qal'asiga qo'shin tortadi va bir qancha kun muhosiraga olgandan keyin natijada g'alaba qilib Ruha qal'asini ikkinchi qatam qo'lga tushiradi. Ahli salib qo'shini Imoduddin Zangidan qutulgan bo'lsa-mu, lekin Nuruddin Zangi dadasining qilishmoqdek darajada botir ekanligini ko'rgandan keyin biz mushu zangilarning atrofiga to'plashgan butun musulmonlarni yo'qotmasak bo'lmaydi ekan deb Yevropada butunlay muqaddas urush safarbarlik e'lon qiladi. Ya'ni ikkinchi qatimliq ahli salib urush safarbarlik e'lon qiladi. Natijada Yevropadan 250 ming kishilik qo'shin ikkinchi qatimliq ahli salib qo'shini uchun Qustantiniyaga qarab yo'lga chiqadi. Chunki ular oldin Qustantiniyaga, ya'ni hozir Istanbulga kirib, ondan keyin Anatoliya tuproqlari orqali O'rta Sharqqa kirmoqchi edi. Ikkinchi qatimliq ahli salib qo'shiniga bo'lsa, Germaniya podshohi 3-Konrad o'zi bevosita qo'mondonlik qilgan. Shundaqla Fransiya podshohi 7-Loismo o'zi qo'mondonlik qilib chiqqan edi. Germaniya podshohi 3-Konrad boshchiligidagi qo'shin oldi bilan Qustantiniyaga yetib keladi. Lekin Fransiya qo'shini bo'lsa texnik yetib kelmaydi. Lekin Germaniya podshohi 3-Konrad Fransiya qo'shinini saqlab o'ltirmasdan Anatoliya tuproqlari orqali Suriyaga, ya'ni Shamga kirmoqchi bo'ladi. Bilganimizdek bu vaqtda Anatoliya tuproqlarida Rim Seljuqiylarining hukmronligi texi oxirlashmagan edi. Ya'ni ular keyiniga qaytib Konyani o'zining poytaxti qilib mustahkam turayotgan edi. Rim Seljuqiy sultoni 2-Mas'ud ikkinchi qatimliq ahli salib qo'shinininki bir qism bo'lgan Germaniya podshohi 3-Konradninki Anatoliya tuprog'i orqali Suriyaga kirmoqchi bo'lganligini bilib, ularga oldin nayt puxta shaklda tuzoq qo'ydi. Germaniya podshohi 3-Konrad 20 ming kishilik qo'shinni boshlab Anatoliya tuproqlarining ichiga kirdi va sulton 2-Mas'ud qurgan tuzoqqa tushdi. Sulton 2-Mas'ud ular tuzoqqa tushgandan keyin shiddat bilan ikki tarafdan oldi-keyindan hujum qilib, 20 ming qo'shinning hammasini degudek o'ldirib tashlaydi. Keyinga kelgan Fransiya qo'shini Italiya qo'shini ahvolini bilgandan keyin ular Anatoliya tuproqlaridan emas, Bizantiya tuprog'iga tava bo'lgan dengizli, ondan keyin Antaliya, ondan keyin Oq dengiz orqali Antakiya xristian amirligiga yetib bormoqchi bo'ladi. Va shu plan bo'yicha Kazik Bellik koridoridan o'tayotgan vaqtida, ya'ni Rum Seljuqlarining tuzog'iga tushib, ikki tarafdan shiddatli hujumga uchraydi. Bulardan necha ming askarlar o'ladi. Saq qolgan askarlar dengiz yo'li orqali Arantasda Antakiya xristian amirligiga yetib bera oladi. Qutlib kelgan yangi ahli salib qo'shini Antakiya xristian amirligi, Qudus xristian podshohligi, Tripoli xristian podshohlari hammasi yig'ilib cho'ng bir qurultay ochadi va ikkinchi qatimliq ahli salib urushini qandoq ilib boramiz, nega hujum qilamiz, bu haqda plan tuzadi. Ular oxiri Qudus shahriga yaqin bo'lgan Dimashq shahrini egallash qarorini oladi. Shunda qilib ahli salib qo'shini Dimashqqa qo'shin tortib, Dimashqni muhosiraga oladi. Dimashq amirligi bo'lsa ahli saliblardan qo'rqib, Nuriddin Zangiga qo'shilmagan, uningga bay'at bermagan birdan-bir amirlik edi. Man amdilikda birlashmaganning ziynini tortish oldida turibdi. Lekin Nuriddin Zangi bu xabarni anglagandan keyin bir musulmon tuproq qo'ldan ketmasin deb, garchi uningga bay'at qilmagan bo'lsa-mu, Dimashqni muhosiraga olgan ahli salib qo'shiniga qarshi keng ko'lamli qo'shin tortadi. Nuriddin Zangining qo'shin tortib kelganligini bilgan ahli salib qo'shini darhol muhosirani bushtib Qudusga chekinadi. Ondan keyin ahli salib qo'shini 1147-yildan 1149-yil qadar Nuriddin Zangi tavallikida bir qancha qatim harakat qilib boradi. Lekin hammasi mag'lub bo'lib, ikkinchi qatimliq Kirst urushi mag'lubiyat bilan oxirlashadi. Ular oxiri yana kengash orqali biz Nuriddin Zangiga chaqilmayli, biz ichki urush patqiga petib qolgan Fatimiylar davlatiga, ya'ni Misrga hujum qilayli degan bu qarorni oladi. Bu vaqtda Fatimiylar davlati taxt kurashga kirib qolgan edi. Chunki Fatimiylarning xalifasi Azid billah bo'lsa-mu, lekin davlatni bosh vazir boshqaradi. Bosh vazir Shavir bilan yana bir vazir Zarog'im ikkisi taxt kurashi uchun to'qinishga urush kirib qolgan edi. Shundaqla bosh vazir mana shu vaqtda Shamga berib Nuriddin Zangidan yana bir vazir Zarog'imga qarshi yordam berishni talab qiladi. Shundaqla agar yordam bersa, 1 yillik Misrning mo'l husuli, shundaqla urushdagi butun chiqimlarning hammani to'lab beraman deb va'da qiladi. Lekin Nuriddin Zangi uning talabini rad qilay deb turgan paytda ahli salib qo'shini Misrga hujum qildi
degan xabar yetib keladi. Ya'ni ahli salib qo'shini Misrga hujum qilib, Qohirani egallayli deb qoladi. Bu vaqtda Nuriddin Zangi darhol qarorini o'zgartirib, "Bo'ladi, men senga yordam beray" deb darhol o'zining qobil qo'mondoni bo'lgan Asaduddin Shirko va Najmiddin Ayyubning o'g'li bo'lgan Salohiddin Ayyubiy qo'mondonligida zo'r qo'shin tashkillab Misrga yo'lga soladi. Asaduddin Shirko va Salohiddin boshlig'i Nuriddin Zangi qo'shini bo'lsa Misrga yetib kirib, ahli salib bilan nihoyat shiddatli urushadi. Natijada Asaduddin Shirko va Salohiddin Ayyubiyning nihoyat botirlik ko'rsatishi bilan ular g'alaba qilib ahli salib qo'shinini chekindiradi. Lekin g'alaba qilib bo'lgandan keyin bosh vazir Shavir deyishgan va'da bo'yicha mo'l husul va butun urush chiqimlarini bag'al unamaydi, rad qiladi. Asaduddin Shirko va Salohiddin Ayyubiy Shamga qaytib bo'lgan ahvolni Nuriddin Zangiga yetkazadi. Nuriddin Zangi nihoyat achchig'lanib, qaytadan ikkinchi qatim yana Misrga qo'shin tortadi. Bu qatimli qo'shinga Asaduddin Shirko va Salohiddin Ayyubiy qo'mondon bo'lib ma'lum. Fatimiylarning bosh vaziri Shirko Nuriddin Zangining qo'shin avatganligini anglab, darhol ahli salib qo'shin avatib, Qudusdagi Nuriddin Zangiga qarshi ittifoq tuzadi. Shunday qilib Fatimiylar va ahli saliblar bir tarafda, Asaduddin Shirko va Salohiddin Ayyubiy qo'shini bir tarafda, ikki taraf shiddatli urushadi. Mana shu paytda Nuriddin Zangi Shamdan yana qo'shin tashkillab Qudusga hujum qiladi. Qudusning qo'ldan ketishidan ansiragan Fatimiylar bilan birga Zangilar qarshi Misr urush qilayotgan ahli salib qo'shini darhol Nuriddin Zangidan sulh talab qiladi. Nuriddin Zangi ma'qul bo'lib Qudusning qo'shinini chekindiradi. Ahli salib qo'shinimi keyiniga chekinib, bundan keyin Fatimiylarga yordam bermaydigan bo'ladi. Asaduddin Shirko va Salohiddin Ayyubiy Misrga ikki qatim kirib chiqish jarayonida Misrning ojiz nuqtalari va Misrdagi siyosiy jihatdagi ojizlik va bo'shliqlarning hammasini ko'rib chiqqan edi. Shundaqla kishilarning aqida jihati chaqnab, shialishib manganligini ko'rib nihoyat hasratlangan edi. Shundaqla Qudusni ozod qilishda Misrning o'rni nihoyat muhim ekanligi, Qudusni ozod qilish uchun Misrning ozod bo'lishining shart ekanligini tunib yetgan edi. Bu sababdan ular Sham qaytgandan keyin Nuriddin Zangiga biz Qudusni ozod qilmoqchi bo'lsak, chuqur Misrni ozod qilmasak bo'lmaydi ekan deb bu ahvolni tushuntirdi. Nuriddin Zangi o'ziga Qudusni ozod qilishni nishon qilgan odam edi. Bu sababdan u amir bo'lgandan tortib o'z qo'li bilan Masjidul Aqsoga qo'yilgan munbarni yasab bitirib qo'ygan edi. Nuriddin Zangi ko'p o'ylash orqali Salohiddin Ayyubiy va Asaduddin Shirkoning fikri ma'qul bo'lib, 3-qatim yana Misrga qo'shin tortdi. Bu vaqtda Fatimiylar yana o'xshashla ahli salibdan Zangilarga qarshi yordam so'raydi. Ahli salib qo'shini Miniyada Asaduddin Shirko va Salohiddin Ayyubiyning qo'shinining oldiga chiqib ularni to'sadi. Miniyada shiddatli urush bo'lib, bu urushda Asaduddin Shirko va Salohiddin Ayyubiy yana g'alaba qiladi. Bu g'alabadan keyin Asaduddin Shirko qo'shinini ikki qismga bo'lib, bir qismiga o'zi qo'mondon bo'ladi. Yana bir qismiga Salohiddin Ayyubiyni qo'mondon qilib, Salohiddin Ayyubiyni Iskandariyaga yo'lga soladi. O'zi bo'lsa Misrning boshqa shaharga hujum qilishga otlandi. Salohiddin Ayyubiy Iskandariyaga yetib borgandan keyin muhosiraga oladi va bir qancha kun muhosiraga olgandan keyin oxiri Seyfini echib Iskandariyani qo'lga kirgizadi. Iskandariyaning qo'lga tushib ketishi Bizantiya imperiyasi va G'arbiy Rim imperiyasiga feodal podshohlarning hammasini kuchli o'tadi. Chunki bu yerda bir port bor bo'lib, agar buning ega bo'lib olsa, Misrdagi o'rni mustahkamlanadi. Bu sababdan dengizdan Yevropadan, quruqlikdan Bizantiya imperiyasining yordamchi qo'shin kelib, Salohiddin Ayyubiy va uning qo'shinini Iskandariya ichida muhosiraga olib oladi va shiddatli hujum qiladi. Salohiddin Ayyubiy va uning qo'shini nihoyat botirlik bilan uzun muddat mustahkam turgan bo'lsa-mu, lekin ahvol uzargan sari ularning ahvoli ularning zihni qarabmadi. Bu ahvoldan xabar topgan Asaduddin Shirko Salohiddin Ayyubiy xat avatib, darhol shaharni topshirib berib, sulhlashib, odamlarning sog' salomat qutulib chiqqan deydi. Salohiddin Ayyubiy shuncha tirishgan bo'lsa-mu, amalsiz ahli salib bilan sulhlashib, shaharni topshirib berib, ularni chekindigan, o'zimi chekindigan bo'lib, mushundaq kelishdi. Lekin ahli salib qo'shini Salohiddin Ayyubiy va uning qo'shini chekingandan keyin ular chekinmay, Qohiraga 60 kilometr keladigan Belis deydigan bu shaharga hujum qilib, nihoyat ig'ir bilan talon qiladi va nihoyat ig'ir vahshiylarcha qirg'inchilik qilib boradi. Ondan keyin bular Fatimiylarning poytaxti bo'lgan Pustat qaratmadi. Bilganimizdek Amr ibn As radhiyallohu anhuning davridan tortib Misr islom jo'grafiyasiga qo'shilgan bo'lib, Amr ibn As radhiyallohu anhu Pustat shaharini yangidan barpo qilgan. Shundaqla Misrning poytaxti bo'lgan. Fatimiylar ishg'ol qilib olgandan keyin bu Pustatni poytaxt qilgan, ammo qishiga Qohira shahrini bino qilgan edi. Fatimiylarning bosh vaziri Shavir ahli salib qo'shinining Pustat qarab kelayotganligini bilib, tarixdagi eng qabih qarorni oladi. U bo'lsa-mu Pustat shahriga butunlay o't qo'yib o'tmoqchi bo'ladi. Buningga xalq butunlay qo'zg'alib ketib qarshi chiqadi. Lekin u xalqning qarshiligiga qaramay Pustat shahriga o't qo'yib, xalq va askarlarni olib Qohiraga chekinadi. Pustat shahrida 54 kun to'xtamay o't kuyadi va bu orqali Pustat shahrining hammasi xona vayron bo'ladi va Amr ibn As masjididan boshqa hamma narsa kuyib kul bo'ladi. Pustat shahrining kuyib kul bo'lganligini bilgan ahli salib qo'shini nishonni Qohiraga qaratib ilgalaydi. Bu vaqtda bosh vazir Shavir amalsiz Nuriddin Zangiga xat avatib yana uningdan yordam so'raydi. Nuriddin Zangi 3-qatim yana Salohiddin Ayyubiy va Asaduddin Shirkoni qo'mondon qilib, yana qo'shin avatadi. Asaduddin Shirko va Salohiddin Ayyubiyning qo'shin boshlab kelganligini bilgan ahli salib qo'shini darhol Misrdan, ya'ni Qohiradan chekinadi. Asaduddin Shirko va Salohiddin Ayyubiy bo'lsa Misrga yetib kelib Qohirani egallaydi va Asaduddin Shirko Fatimiylar xalifasi Azib Billaning bosh vaziri bo'ladi. Fatimiylarning xuddi Sunniy Abbasiylarga o'xshash xalifa bir shaklning o'rnida edi. Shularning hammasini bosh vazir yurishtirdi. Asaduddin Shirko bosh vazir bo'lib 2 oydan
keyin vafot topadi. Uningdan keyin xalifaning tavsiyasi bilan Salohiddin Ayyubiy bosh vazir bo'ladi. Chunki xalifa Salohiddin Ayyubiyni kichik ko'rib, bu bosh vazir bo'lsa, men o'zim chaqlab ish qila olaman deb o'ylagan edi. Lekin Salohiddin Ayyubiy texmi siyosiy, texmi qobil edi. U bosh vazir bo'lgandan keyin xutbularda o'xshash yana Fatimilarning xalifasiga duo qilg'izdi. O'zini xuddi Fatimilarga sodiqda ko'rsatdi. Ondan keyin tunji qilib qilgan ishi bo'lsa, xalqdan boshliqning hammasini ko'tarib o'tdi. Ikkinchi qilib qilgan ishi bo'lsa, bir qancha madrasa, maktablarni bino qilib, kishilarga to'g'ri bo'lgan islomni tushuntirishga boshlaydi. Chunki bu vaqtda 100 yildan oshgan Fatimilar davlati xalqning aqidasini Shia mazhabiga o'zgartirib bo'lgan edi. Hatto Azhar universitetini Shia aqidasini o'rgatadigan bir maktabga aylantirib bo'lgan edi. Salohiddin Ayyubiy ikkinchi qilib mana shunday ma'rifat ko'ngil bilib, kishilarni to'g'ri aqidaga qaytaradi. Ondan keyin amaldorlarni bir-birlab almashtiradi. Milodiya 1171-yil kelgan vaqtda Fatimilar xalifasi Azid billah vafot topadi. U vafot topgandan keyin Nuriddin Zangining buyrug'i bilan Salohiddin Ayyubiy Fatimilar davlatining oxirlashganligini e'lon qiladi. Shuning bilan Fatimilar davlati tarixga aylanadi. Salohiddin Ayyubiy bo'lsa Nuriddin Zangining buyrug'i bilan Misrning valisi bo'ladi. Misr bo'lsa Zangilar davlatining bir parchasiga aylandi. Bilganimizdek, asli Nuriddin Zangi Iroq Seljuqining bir amiri edi. Lekin bu vaqtda Xorazmda Xorazm davlati bosh ko'tarib, kengayib Bag'dodga kengaygan. Iroq Seljuqilarini munqariz qilgan edi. Ammo Nuriddin Zangi gerçi amir bo'lsa, tug'an siri kengayib, kuchli bir davlatga aylangan edi. Ya'ni Zangilar davlatini qurgan edi. Salohiddin Ayyubiy Misrning valisi bo'lgandan keyin Misrni tadrijiy holda isloh qilishga boshlaydi. Ammo davlat boshqarishda ba'zi fikrlarda Nuriddin Zangi bilan o'xshash chiqmaydi, ixtiloflashib qoladi. Ammo Salohiddin Ayyubiy o'z beshimcha ishni qilaveradi. Bu ahvol Nuriddin Zangini ansirtib, Salohiddin Ayyubiyni almashtirib o'tmoqchi bo'ladi. Lekin mush vaqtda, ya'ni milodiya 1174-yili Nuriddin Zangi Salohiddin Ayyubiyni almashtirib o'tish o'yida bo'layotgan paytda vafot topadi. Nuriddin Zangining vafot tepishi bilan Nuriddin Zangining taxt varisi bo'lgandek avlodi bo'lmoqchiqa, cho'ng o'g'li 11 yoshda bo'lgan bo'lg'achqa, qo'mondonlar, vazirlar o'rtasida ixtilof da'tirash chiqadi. Shundaqla ichki urushga petib ketadi. Shuning bilan Salohiddin Ayyubiy Misrni ayirib, Misrda Ayyubiylar davlatini e'lon qiladi. Shunda qilib Zangilar davlati tarixga aylandi, Ayyubiylar davlati bosh ko'taradi. Shamda bo'lsa amirlar o'zaro urushib, oxiri xuddi ilgirkiga o'xshash pochi amirliklar, pochi begliklar shakllanadi. Shundaqla bu begliklar bir-birisidan put tepishadi, hatto ba'zilari mavjudlikni saqlash uchun ahli salib bilan birlashadi, bir-birisini ahli salibga sotadi. Salohiddin Ayyubiy bo'lsa o'zini Ayyubiylar davlatining sultoni deb e'lon qilgandan keyin Misrning hammasini to'liq egallaydi. Ondan keyin Yamanga hujum qilib, Yamanni o'ziga qo'shadi. Ondan keyin chaqmoq tezligida Makka Madinaga qo'shin tortib, u yana Ayyubiylar davlatiga tava qiladi. Ondan keyin ichki urushga petib qolgan, hatto ahli salib bilan birlashgan Shamdagi bu begliklarning hammasini o'ziga tava qilish uchun Shamga qo'shin tortadi. Shamdagi amirlar, beglar bo'lsa Salohiddin Ayyubiyga alomaymiz deb ahli salib bilan ittifoq tuzadi. Lekin Salohiddin Ayyubiy dialog bilan hal qilib bo'lganlarni dialog bilan, urush bilan hal qilish tekinlikni urush bilan hal qilib, 2 yil Shamda turish orqali Shamning hammasini Ayyubiylar davlatiga tava qiladi. Shunda qilib Salohiddin Ayyubiyning Ayyubiylar davlatining jo'grafiyasi bo'lsa, Sham, hozirgi Makka, Madina, Yaman, Misr qatorliq mushu jo'grafiyalarning hammasini o'z ichiga olib, shu davrdagi islom dunyosidagi cho'ng ikki davlatning birisiga aylandi. Bu ikki davlatning birisi bo'lsa O'rta Osiyoda bosh ko'tarib Bag'dodga kengaygan Xorazm davlati. Yana birisi bo'lsa Ayyubiylar davlati edi. Salohiddin Ayyubiy bu jarayonda ahli saliblar bilan tinchlik kelishim imzolagan edi. Lekin ahli saliblar 1180-yil kelgan vaqtda bu kelishimni buzib, hajga mangan karvonning oldini to'sadi va hojilarning hammasini o'ldirib tashlaydi. Elib mangan pul mollarning hammasini bulaydi. Hatto hojilarni o'ldirgan vaqtda qanisilarning Muhammadinglar sizlarni kelib qutqizib baqsin deb shunday haqorat qilib o'ldiradi. Salohiddin Ayyubiy bu ahvoldan xabar topgandan keyin nihoyat g'azablandi va hasratlandi. Hatto shu hojilar ichida Salohiddin Ayyubiyning qiz qarindishi yoki ochisi bor ekanligi naql qilinadi. Salohiddin Ayyubiy Masjidul Aqsoni elib ahli saliblarni qo'llab chiqaraman deb qasam qiladi. Shundaqla hojilarni o'ldirgan qo'shinning qo'mondoni Rinatni o'z qo'lim bilan o'ltiraman deb qasam qiladi. Shunda qilib Salohiddin Ayyubiy musulmon hojilarning qisosini olish va Masjidul Aqsoni ozod qilish uchun jiddiy shaklda qo'shin tashkillashga kirishadi. Ahli saliblar buning qarshi tayyorlik qiladi. Shunda qilib milodiya 1187-yil kelgan vaqtida Salohiddin Ayyubiy boshchiligida 25 ming kishilik qo'shin Hittin joyiga keladi va uning qarshisida 65 ming ahli salib qo'shini Hittin joyiga kelib, ikki qo'shin shiddatli urushga kiradi. Bu urush har ikki tarafning taqdirini belgilaydigan hal qilg'uch urush bo'lg'achqa, bu urushda har ikki taraf kuchining baricha tirishadi. Salohiddin Ayyubiy va uning qo'shinidagi mujohidlarning tirishchanlik va fidokorlik bilan bu urushda Salohiddin Ayyubiy g'alaba qiladi. Hatto ahli salib qo'shini qo'mondoni Qudus amiri, hokimi yoki podshohi bu urushda asirga tushadi. Salohiddin Ayyubiy bu urushda g'alaba qilgandan keyin to'xtamasdan keyindan Asqalonni muhosiraga oladi. Muhosira 14 kun davomlashgandan keyin qal'ani
ichib Asqalonni egallaydi. Asqalonni olgandan keyin Qudus va uning atrofidagi xristianlarning ahli saliblarninki dengizdan keladigan yerdan yo'li butunlay kesilgan edi. Bu sababdan Qudusdagi ahli saliblar nihoyat ojiz holatga tushib qolgan edi. Salohiddin Ayyubiy fursatni ching tutib Qudusni muhosiraga oladi. Muhosira 6 kun davomlashgandan keyin amalsiz ular Qudusni topshirishga majbur bo'ladi. Salohiddin Ayyubiy bo'lsa ularning hech qaysini o'ldirmay, pulvalaridan azroq fidya olib, Sur degan shaharga ketishga yo'l qo'ydi. Ammo hojilar karvonining oldini to'sab, hojilarni o'ldirgan Rinalni bo'lsa tutib akilib, o'z qo'li bilan "Mana sen chaqirgan Muhammadning qo'shini keldi" deb uning kallasini oladi. Shunda qilib 1187-yili 12-oktyabr kunisi Qudusning eshiklari ochilib, Qudus musulmonlarning qo'liga qaytib keladi. Islom dunyosi tantanaga cho'madi. Shundaqla musulmonlarga umid chirog'i yiqiladi. Tunji juma xutbasini Dimashq qozisi Muhiddin nihoyat fasohatli so'zlar bilan o'qiydi. Bu islom tarixidagi eng parlaq kunning birisi bo'lib, Masjidul Aqsa 88 yil ahli salibning ishg'oliyati ostida turgandan keyin yana musulmonlarning qo'liga qaytgan edi. Demak, islom tarixiga qaraydigan bo'lsak, zulm ishg'oliyatning davomlashmaydiganligini ko'rib olamiz. Biz 60 yil, 70 yil deb pek cho'ng ko'rib olamiz. Dushmanning, zolimning kuchligiga qarab umidsizlanamiz. Amaliyotda tarix qaraydigan bo'lsak, 88 yil Masjidul Aqsa ishg'oliyat ostida turgandan keyin yana ozod bo'ldi. Qaraydigan bo'lsak, Abbosiylarning keyingi 200 yili hammasi xaroblik, ojizlik ichida o'tgan, islom dunyosi parchalanib ketgan. Masalan, mushu davrda Salohiddin Ayyubiy davlat qurib, musulmonlarga ozroq umid bag'ishlagan. Ammo ularning shu vaqtdagi ahvoli hozirgi islom dunyosidan jiq farqlanmaydi. Demak, tarix bizga shuni deydi-ki, asla va asla umidsizlik yo'li yo'q. Har qanday bir kuch davom turmaydi. Cho'qim uning qariydigan payti bo'ladi. Biz umidsizlansak, yo'qib ketamiz. Ammo umidsizlanmasak, ya'ni aqliy nuqtadan hech qanday g'albi yo'qqa ko'ranmasa, umidsizlanmasak, dushmanning ojizchiligiga vaqt keladi, shu vaqt fursat kelgan bo'ladi. Ammo fursat kelguncha, ana vatan azod bo'lmadi, qachon vatanning ishini qilamiz, qachon bu zolimlar yiqiladi deb umidsizlansak, o'zimizni yo'qotsak yoki bel qo'yvatsak yoki boshqalarga qo'shilib ketib yo'qib ketsak, yo'q bo'lamiz. Shuning uchun bizni talab qildigani, cho'qim o'zimiz ojiz bo'lsak-mu, zolimni yo'qotish emas. Agar yo'qota olsak yaxshi, ammo yo'qotmasak, umidimizni yo'qotmaslik. Alloh taolo bizdan agar zolimni yo'qotmasak, umidini yo'qotdingmi degan bu savolni so'rashi mumkin. Chunki umidini yo'qotmagan millat cho'qim g'alaba qiladi. Tarix bizga buni tarixiy paket bilan ochiq o'tirib qo'ydi. Shunda qilib Salohiddin Ayyubiy Qudus xristian podshohligini yiqitib, Masjidul Aqsoni qaytarib olgandan keyin Yevropada motam bo'ladi. Shundaqla Yevropadagi papa yana umumyuzlik Salohiddin Beje deb atiladigan bu bejin kishilarga majburiy tangib 3-qatimliq ahli salib urushi uchun keng ko'lamli safarbarlik boshlatdi. 3-qatimliq ahli salib urushining natijasi qanday bo'ladi? Salohiddin Ayyubiy qurgan Ayyubiylar davlatining oxirisi qanday bo'ladi? Biz kelarki darsimizda 3-4-qatimliq ahli salib urushlari va Ayyubiylar davlatining gullanishi va munqariz bo'lishlarini tafsili so'zlaymiz. Izlar bisib üzülmedi bu karvan, Toğulmakta Hemze kebi hem arslan. Izlar bisip üzülmedi bu karvan, Toğulmakta Hemze kebi hem arslan.